Zamonaviy hayotning tezlashgan ritmi bizni har daqiqada rejalashtirish, qaror qabul qilish, tanlov qilish va mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga majbur qiladi. Tanani muvaffaqiyatsizliklardan himoya qilish bizning qo'limizda. Relaks drejlarni yoga mashg'ulotlari bilan taqqoslash mumkin. Ular charchoqni kamaytirishga, asab tizimini tinchlantirishga, asabiylashish va uyqusizlikni yengishga yordam beradi. Ingrediyentlarning noyob kombinatsiyasi nafaqat tinchlantiradi, balki tanani zarur vitaminlar va minerallar bilan to'yintiradi, asab hujayralarining sog'lig'ini saqlaydi. Relax bu stressdan kuchliroq.